Tolibon Afg'onistonga hokim bo'lganidan so'ngra dunyo Afg'oniston mavridiga hech bir barnomasi yo shundoq mubham bir vaziyatga qolgan edi. Bu Dohani ikkinchi martaba bu doir bo'lishi, bu jalsani o'zi Afg'oniston yana dunyo hamjamiyati tomonidan ajendaga olinishi ko'p muhim narsa. Toliblar ishtirok qilmaydi, bunga toliblar kam ahamiyat beradi. Bu boshqa bir narsa, toliblarni bir o'zigacha olib kelgan polisisi shu ediki, bizda xohlasa xohlamasa dunyo Afg'onistonni voqeati bizda bir o'zi Afg'onistonni hukumati bizda yuzda yuz Afg'onistonni jo'rofiyasi bizni qo'limizda, hukumat bizni qo'limizda, dunyoni majburiyati borki illoki bizlar bilan bir til topsa deb, bu o'sha 15 avgustdan olgandan toshir o'zgacha olib kelgan siyosat Tolibonni bu jalsaga, bunday bir azamatli va buyuk jalsaga ishtirok qilmishi toliblar uchun bir nokomlik. Toliblarni aytarga gap bo'lsa, mantiqi bo'lsa, ya dunyoni qinoat berarday daloili bo'lsa, bu mezga kelib aytishi kerak. Ha, neysa tolib ishtirok qilmadi, vali dunyo bu Dohaga tolib kelmadi barnomasini nokom qilib chiqmaydi. Chunki dunyoning tasmimi yo belini bog'lagan Afg'onistonni bashariy vaziyatini, Afg'onistonni iqtisodiy vaziyatini, Afg'onistonni munzavi bo'lgan bir holatini yo siyosiy vaziyatini illo bas qiladilar. Avvalgi o'tgan jalsa Dohadan ko'ra bu ko'p natijali bir jalsa, Afg'oniston kelajagi uchun ko'p muhim tasmimlar olinadi degan bog'orgaman. Xomaxo toliblar ham mana shu jarayondan o'zlariga qandaydir bir manfaatni chiqarmoqchi bo'lgan. Tolibni tushunchasi shuki, darovga aytganimizda dunyo majburiyati bor bizlarni, illoki bir taraf Afg'onistonni hukumati deb bir taraf bizda tonilsa, ya'ni bizdagi avlaviyat bersa, ya'ni bu madaniy jamoani nimoyandalari, siyosiy hizblari nimoyandalari, u Afg'onistonni haqiqiy nimoyandasi emas, ya'ni jamiyat joni deydi bizni deydi, asli haqiqiy Afg'oniston sohibi, Afg'oniston hukumati haqiqiy nimoyandasi deydi. Ammo voqeat amir bu narsa emas, buni dunyo dark qilgan bugun Tolibni yakka o'zi holatiga hech Afg'onistonni mardimidan tamsil qila olmaydi. Chunki bilasiz, Afg'oniston bir urush yo bir tavta natijasida toliblarga berildi. Ya'ni tolibda aytgan gap faqat o'zini xush qiladigan gap. Ya'ni dunyo buni qanoat etmaydi. O'shandoki siyosiy bilan, masalan, bizlarni tarafimizdan ham tavaqqusi bor edi shunday muhim majlisga bizlarni da'vat qilsalar deb umidimiz bor edi. Xeyli talash ham qildik, ammo bizlarni dunyo da'vat etmadi. Ya'ni aytdiki, sizlarni da'vat qilganimizda tolibga bahona bo'ladi ki siyosilarni bilasiz, biz xohlaymizki Afg'onistonni mavzusini g'ayri siyosiy, aytaylik betaraf shaklida hal qilaylik. Tolibga aytdi, kelsan ham o'ldi degan, shu mezga aytayotgan gapingni, vali tolib buni qabul qilmadi. Dunyo o'z aytaylikki o'sha korxonagisini qiladi har holatda bo'lsa. Lekin baribir toliblar taraf. Tolib ko'p ko'sh qilaydiki dunyoni o'z o'rtasidagi ixtiloflardan o'z nafiga foydalansaydi. Masalan, Amerika mantiqada bir didi bor, Eronda bir didi bor, ya'ni tazod, qarama qarshi. Rossiyani bir raqamdan manfaati bor, yana aytaylik Yevropani bir raqam manfaati bor. Bu mavzudan toliblar o'ziga yaxshi shaklda istifoda qilaydiki, bizda har raqam bo'lsa gapimiz kursiga to'xtaydi. Olib bir ko'rasizki, hamma kishivarlar keladi, bir mezda atrofiga jam bo'ladi, o'zini o'sha mantiqaviy ixtiloflari bo'lishi mumkin. Mantiqaviy ixtiloflar bu toza topilgan emas. Ya'ni bundan sonra toliblar bilan bu mamlakatlarni barxurdi farqliroq bo'lib tushadi. Ya'ni tolib har holda zeribor ketadi. Bu o'zi aytganingizdek, Afg'onistonni millatini bunday giravgon olib o'ltira olmaydi ki, xotinga man xohlagan gapni deytaman, maktabini borasiga man tasmin olaman, mardimni sarnavushini borasiga man tasmin olaman, dunyodan ayri tasmin olaman degan bu top ketira olmaydi. Toliblar bu nishastdan sonra na tanho yutuq qo'liga keltira oladi, balki bir dafaydiga majbur bo'ladiki o'zini guzashtasiga bir boqsa, qarasa ki bizda nimasi ish qildiki, bir dunyo hammasi bir safda to'xtagan, bizda munjara bo'lib bir ko'chada qolganmiz deb buni tolib tushunadi. Bog'arim bor shu Dohani nishastdan sonra. Bu yig'in ham o'sha Xavfsizlik kengashidan chiqqan xulosalar asosida bo'lib o'tyapti va bunga qanday qilib salohiyatli bir nimoyandaning tayin etilishi kerak deb xulosa chiqqan va shu yig'inning asosiy tomonlaridan bittasi shu. Ana endi toliblar bunga qarshi qilib kelyapti. Bugun aytdikki, tolib xohlasa xohlamasa namoyandi vija tayin bo'ladi. Namoyandi vijani vazifasi shuki, Afg'onistonni oyindasiga bir chorchub nima qilsin. Ya'ni tolib agar bu andozasi shunday qattiq qo'llik bilan siyosatiga davom bersa, dunyo sonra alternativga tushunadi. Bilohira aytadilarki, tolib
endi bir nimaga keladigan yo bo'lmasa bu jome joniga mudg'am bo'ladigan bir davlat emas. Binobarin buni alternatifi yo'qmi? Bor. Boshqa kishilarda bor bor tajorib bo'lgan. Ya'ni Tolibni jangi garm yo masalan fishori garm bilan emas, vali siyosiy nuqtai nazardan ta'rimlar bilan bu masalan fishorlar bilan yo mana shu raobitlari bor kishilarlar jumla Pokiston buni tariqi bilan yo Tolibni Afg'onistonga vaziyatini behbud qilishlik uchun yo qanoat beradilar yo majbur etadilar yoki bir alternativni ustida fikr bo'ladi, ya'ni dunyo Afg'onistonni borasiga betafovut qololmaydi, ya'ni Demak, bir dialog, bir marjani ham siyosiy harakatlar uchun, norozi guruhlar uchun ham ochadi. Shunday emasmi? to'ppa-to'g'ri hali muhim narsa shu bizlarni va ko'p istiqbol qildik masalan rasmiy yo vija namoyinda tayin bo'lishi vija namoyinda degani yani Afg'oniston mavzusi ularni vazifasi asli vazifasi Afg'onistonni vaziyati Afg'onistonni vaziyati bas bo'ladiganda masalan bizda o'zbeklarni turkmanlarni tojiklar pashtunlar siyosiylar a'zobi hech kim ular ham Afg'onistonni bir parchasi bir voqeati agar bo'lagan qo'l gapga quloq solinmasa siyosiy mavzuotga mushorakat bermasa bularda enam o'sha ichkarida potensiallar bor. Afg'oniston ko'p bistari munosib urushga, janjalga, kalkalga. Bu nuqtai nazardan bu uyja namoyandani bular bilan o'ltirib gaplashishi aytaman ki Afg'oniston uchun bir toza fasl ochilishi ki bu inshaalloh ki xudo xohlasa oyindalarda biza Afg'onistonni vaziyatni tag'ir etishlikka ya'ni uzoq emas yaqin yaqin yo'llar topiladi deb o'ylayman. Taqriban mana shunga hamma kelishib olganki, taomil kerak toliblar bilan. Suhbat qilish shart deb aytilyapti. Sizni nazaringizga mana endi shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti mana shu yig'indan kelib chiqib qanaqa bir yo'l yo'riqni ishlab chiqishi kerak? Qanaqa taomil masalasiga bahs qilishlari kerak deb o'ylaysiz? Xo'p, birinchida bu dunyo hammasi o'ltirib shu Dohada shozirki bor yerda beradigan jalsalari hamma bir mavzu, ikki mavzu, uch mavzu qanchalik faysala bo'lsa tavofiq qilish kerak dunyolar. Ixtilof bo'lmasa o'rtada Rus minam Chin, Chin minam Amerika, Amerika minam Iron. Shu ixtilof ko'tarilsa Afg'onistonni tobora ishi osonlashadi. Bundan sonra dunyo bu o'ltirishdan sonra mani tushuncham shuki avvalgiday Tolib bilan ko'p balo mamoshot qilmaydi. Atman bir jadvali zamoni tuzaladi. Tolibga aytadilar ki mana bu sharoitlarni yetishing kerak. Mana bu sharoitlarni senga biz vaz qilamiz deydi. Yani, şey uyja namoyinda bo'lar to'lovni muddatda. Yani, har shaklda bo'lsa Tolibni bundoq bejavob masalan bundoq sarkash ketishi yo masalan Tolibdan bu shaklda himoyat qilishligi va Tolibni oyindadan bunda umid qilish yoki bizda illoki Afg'onistonni bir voqeat rasmiy tanlanadi. Bu narsalar Tolibni qo'lidan bu kortli Tolibni qo'lidan olinadi tushunaman. Lekin mardum uchun shart shu doyalikni saqlash kerak baribir toliblar bilan, shunday emasmi? Tabii, unga hiç kim münker emas Tolib bu. Yani burada aytishingizday, burada Tolibni bizda ta'rim qilsa, Tolibni chetga chiqarib qo'ysa, mardumni holi qandoq bo'ladi? Bir tarif bo'lgan, ya masalan, durust ki Amerika mardum Afg'onistonda vaziyati xarob bo'lmasin deb ko'mak qiladi. Avvalman shu shaffof bo'lishi kerakmi, kerak emas. Shu ko'mak Tolibni qo'liga borib, Tolib o'zini nizomini va bu narsalar ko'p muhim bir narsalar. Yo masalan aytaylik ki ma'rifga ko'mak bo'ladi, yo masalan shifoxonaga ko'mak bo'ladi, yo boshqa. Bundan aytib o'tiribdi Toliblar har shaklda o'zlari projelar tuzatgan, injilar tuzatgan. Ya'ni bir shaklda pul %80'ini masalan Tolibni kissasi ikkita 20% yani vaziyatda yani dunyo shunga mutavajjih bo'ladi. Bundan keyin taomil ochiqroq, shaffofroq, voziroq Tolib bilan taomil darayinoliki mardum Afg'onistonda maddi nazar oladilar va Tolibga jiddiroq aytiladigan gaplar bo'ladi deb o'ylayman. Mana endi mana shu 2 kunlik yig'inda alohida e'tibor Afg'oniston va Afg'onistondagi qo'shnilari, ayniqsa mantiqada davlatlarga ham e'tibor qaratilgan. Ana endi mana shu mantiqa davlatlariga ham e'tiborni qaratish o'zi qanchalik muhim deb o'ylaysiz? Mantiqa mamlakatlariga kattatarin narsa bularga Afg'onistonni siboti. Bu mamlakatlarni taloshi yo kushishi shuki mana shundoq yig'inlardan bir natijaga erishdi. Ya'ni Tolib bu ketishi bilan siboti sudni mantiqqa keltira olmaydi.